O'rganib oldim. Qara. Tiling tushib ketdi. Nima deyapti? Ishkali ketdi deyapti. Bo'pti, ketdi, давай, bo'pti, yurmaysiz. Ko'chada ishga to'polon, qochmaganmiz hech qachon, лучше kalta yeganmiz, oyoqni bermay dargimo. Bu axir ko'cha hayot o'zi beradi tarbiya. Nima deyapti mami? Ishkali zo'r bo'ldi deyapti. Qattan zo'r bo'ladi, to'poy. 3 kishi, 6 kishini urib yubordi-ku. San nima qilib berding? Qo'limga vazirlik urganman, oqizaman, uraman, qani? Urdim uchta to'rtasini. Ah, uch to'rt marta mani urdi-yu, qo'ling singur. Ey, bu so'te bitta bo'lsa ham lezmi, u bu kimga borib tegdimi? Ay, nima deyapti? Bilmadim. Ko'piga tepdi, ko'piga tepdi. Qanaqasiga faqat menga tegdi. San nima endi ikkinchi qulog'ingni bekitib olding? Qo'y o'rtoq, kerak emas. Nima kerak emas? Mana, bunisini ham sindirishdi. Ikkalasi xunuk bo'lib qoldi endi. So'te, san na bitta odamni qo'rqitding, na kimgadir tiqding. Talpada tiqdim, kimgaligini eslolmayman. Menga tiqding. Tek qidirib yurdim men buni. Men akalarimni chaqirib qo'ydim. Nada будет hozir kelsa so'rab olamiz. Ey, yo'qoling. Ko'cha hayot, ko'cha sistema, mandan qolgan, sandan ham qoladi. Akalaring aniq urishadigan bolalarmi? Sportsmen, который kambag'al bolalar.